O'xshaydi. Ay, polvonlarim, chiroyli bo'lib turib olasanlar endi. To'y bola bitta rasmga tushib qo'yadi senlar bilan. Qarsak bormi, bolalar, to'y bolamizga? Baralla qarsak. Ay, polvonlar, o'rtasiga o'tib olingchi, qani. O'rtasiga borib turib olingchi. Bizga qarab turib olasiz, ay polvon, ey. To'y bola, qarang, sal oldinroqqa chiqib oling. Ozgina oldinroqqa chiqib oling. Oldinroqqa. Ana, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qani, endi kamerachiga qarab turamiz, a? Senlar qarsak, bolajonlar, to'y bolaga qarsak. To'ybosh ekan bilan to'ybosh ham shiydalarmi? Davramizga chaqirib yuboramiz endi. To'ybosh aka, keling. Azamjon aka, keling endi to'y bolamiz yoniga. Kelinoyim bilan birgalikda bitta esdalik bo'lib qoladi. Bitta rasmga tushib qo'yasizlar, a? Qani, bo'lmasa to'y bolamiz o'rtoqlari. To'yboshlarimizga bitta baralla qarsak chopib qo'yaylikchi. Keling endi, davramiz sovib qolmasin, to'ybosh aka. Qochib. Qani, mana to'ybosh aka kelishyapti. Bolajonlar, o'tirib olib turamiz joylarimizga. Qani, o'tirib olaylikchi. Keling, to'ybosh aka. To'ylar muborak bo'lsin. Ayiq polvon. Voy, jigarrangga, jigarrang ayiq. To'y bolani ko'tarib oling siz. To'y bolani Muzaffarjon, ko'tarib oling to'y bolani. Qani, to'ybosh aka, yaqinroq. Ayiq polvonlar yoniga. Kennoyi, siz ham boring. Bitta rasmga olib qo'ysinlar, a. Usta, bo'ldimi? Endi davradan chiqish yo'q. To'y bolalari bilan bitta o'ynab berasiz, bolajonlar.